Hayotda shunday vaziyatlar bo'ladiki, yaqinlarimizga yaxshi ko'rishimizni aytishga vaqtimiz bo'lmaydi yoki iymonamiz. Bu gal sahifamiz orqali yurtdoshlarimiz yaqinlariga, ota-onalariga, do'st va birodarlariga yaxshi ko'rishlarini, sog'inganlarini aytishdi va hattoki dilxiraliklar uchun uzr so'rashga ham ulgurishdi. Biz esa bu dilxorlarini o'z egalariga yo'llaymiz. Qani birgalikda jarayonni kuzatamiz. Dilxorlari, ota-onamni yaxshi ko'raman. Baxtingiz sog' bo'lsin. To'g'ri, onajonimni yaxshi ko'raman juda ham. Xafa qilgan bo'lsam, uzr so'rayman. Ota-onam dilan umuman ranjitmayman. Undan keyin ranjitmayman. Yaqinlarimizga yaxshi ko'rishimizni aytishimiz yoki qandaydir dilini og'ritgan bo'lsak, uzr so'rashimiz mumkin. Kimdan uzr so'ramoqchisiz yoki yaxshi ko'rishingizni aytmoqchisiz? Butun oila a'zolarimni yaxshi ko'rishimni aytmoqchiman. Shu jumladan koronavirus bo'lgan insonlarni sog' salomat bo'lib yurishlarini, yana bu kasalliklar har doim ko'z yosh to'kmasliklarini, insonlarning dilini og'ritmasliklarini tilab qolaman. Oila a'zolarimni har doim yaxshi ko'rishimni jilanjitgan bo'lsam uzr so'rayman. Kimni ko'proq sog'andingiz, kimni ko'proq yaxshi ko'rishingiz aytmoqchi. To'g'risini aytsam, onajonimni juda ham ko'proq sog'indim. Chunki o'tgan yili bo'lmagan edi-da. Shuning uchun onamni juda ham sog'indim. Hech kimdan de onasini yo'qotishni istamayman. Shuning jumladan dadamni ham juda ham yaxshi ko'raman. Har doim boqib katta qilganlar uchun juda ham katta rahmat deb aytmoqchiman. Onam qani yupatuvchi onam qani yolg'onchi dunyo ekan onam yaxshilarga joy yo'q onam o'rningiz jannatlarda onam mehribon onam ona uzr so'rashga kelsa bitta insonni juda qattiq xafa qilib qo'yganman uzr so'rayman shu insondan kimligini aytib o'tmayman eng asosiysi insondan ko'ngli qolmasligi Kimni dilini og'ritgan bo'lsam, hammadan uzr so'rayman. Chin qalbimdan. Uzr. Otam rahmatli bo'lganlar. Endi har kun sog'inaman endi otamni. Ota bo'lgandan keyin sog'inasiz endi. Shu ota-onamni yaxshi ko'raman-da, oilamni, bola-chaqamni. Shularni yaxshi ko'raman. Ularga doimo vaqtimizga sog'omon bo'lsin. Boshimizda tik tursin ota-onamiz. Shu Ayajonim, dadajonim, men sizni juda ham yaxshi ko'raman. Sizlar bilan faxrlanaman. O'zimni xo'jayinim bilan, bolalarim bilan ham baxtli bo'lish xohlaymiz. Shu ayamni, dadamni yaxshi ko'raman. Agar nima yomonlik qilgan bo'lsam, kechirim so'rayman. Ayajon, sizni yaxshi ko'raman. Har doim umringiz uzoq bo'lsin, baxtingizga sog' bo'ling. Qiziq ahvol qoldi bu. Mana Akam nazar so'rashim mumkin. Men ko'p narsa o'qib o'rgatdilar, ancha narsani. Akam haqlarida neto fikrda bo'lganman. O'zlari ayta olmayman, nazar so'rashim kerak har bilan. Mendan bir xafa bo'lgan bir insonim bor. Ismi Zulayho, ayolim. Agar mendan xafa bo'lgan bo'lsang, Zulayho, mendan kechir, xo'p? Men seni yaxshi ko'rsam, qaytgin uyga. Iltimos. Men seni yaxshi ko'raman, uyim, joyim, men seni hammasini hadya qilaman. Kelgin mana. Bir o'zim qiynalib ketdim. Sana deb. Ayajonim, dadajonim, sizlarni yaxshi ko'raman. Eng mehribonim, dunyoda hammadan ko'ra ko'proq yaxshi ko'radigan insonim onajonimni yaxshi ko'raman. Agar kimnidir xafa qilgan bo'lsam, kimnidir dilini og'ritgan bo'lsam, agar hozir mana shu lavhalarni ko'rsam, uzr so'rayman kimnidir dilini og'ritgan bo'lsam. Yana boshqasini bilmam. To'g'risini aytsam, hayotga hali juda ham bir yaxshi ko'radigan insonimni uchratmaganman. Deyarli vaqtim ham bo'lmagan narsa. Endi otamga aytmoqchi bo'lgan gaplarim, men otamni har doim hurmat qilganman. Qolganlarga ham aytadigan gapim, ota-onani hurmat qilish kerak edi. Ota-ona birinchi o'ringa turadi, do'stdan ham, qolgan odamlardan ham. Ko'proq onamni sog'indim, dadamni sog'indim. Shu. Ha, ularni yaxshi ko'raman, umrlari uzoq bo'lsin. Doim sog' bo'lsin baxtimga shu. Я хотела привет передать всем, всему народу Узбекистана и пожелать как бы спасибо президенту нашему, что расцветает наш город. И хотела извиниться у всех, кого я обидела.
Guvohi bo'lganingizdek ko'plab yurtdoshlarimiz yaqinlariga dil izhorlarini yo'llashdi. Kimlardir ayta olmagan armon bo'lib qolgan gaplarini aytib olishdi. Biz esa ana shunday savobli ishga o'z hissamizni qo'shganimizdan xursandmiz. Maslahatimiz ro'zg'or, hayot tashvishi deb yaqinlaringizdan aslo yiroqlashmang. Ular siz uchun eng qadrli inson ekanligini har daqiqada, har kuni eslatib turing. Zero hayot o'tkinchi, vaqt oqar daryodir. Yana bir eslatma, bizni internet tarmoqlari orqali ham kuzatishingiz mumkin. Nasaf telekanalidan uzoqlashmang.